Ortida turgan ikkita Hasan Husan uylarimizga ahamiyat berib qo'yasiz. Hammamizga mana shunaqa uylar nasib qilsin, bitta like bosib qo'yasiz. O'zi bu uylarimiz sotuvga qo'yilgan ekan, lekin sizga bugun o'zgacha обзор qilib beraman. Ya'ni Master Tom ushbu ikkita xonadonimizni to'liq tomdan yopib berishgan ekan. Shu bugundan boshlab Master Tom bilan hamkorlikda ish boshladik. Keling, chiroyli qurilgan shu ikkita uyimizni tomlari bilan tanishib chiqamiz. Undan keyin Master Tomimiz zavodiga ham borib ko'ramiz. Master Tom nafaqat Namanganda, balkim butun O'zbekiston bo'yicha tom mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha yetakchi firmalardan biri hisoblanadi. Aytgancha, hozirda eng trendda bo'lib turgan Master modelidagi tomni ham aynan o'zlari chiqarishgan. Undan tashqari juda ham ko'plab modellar mavjud. Master modeli aynan mana shu model hisoblanadi. Hozirda Namangandagi eng krutoy uylarga xuddi shundan qo'yib turilibdi. Sababi buni choklari ham bilintirmaydi, hammasi bir tekisda suv yo'lida yuradi. Master Tom markazi yana bitta katta plyus tomonni ham aytib o'taman, ya'ni respublika bo'ylab 70 dan ortiq eng tajribali ustalar bilan hamkorlik yo'l qo'yishgan. Bitta telefonni qilasiz, sifatli tunkani, kafolatlangan ustani, hattoki yog'ochlarigacha hamma narsasini o'zlari bitirib berishadi. Qisqa qilib aytganda, siz uchun eng ideal tanlovni men sizga tavsiya qilaman. Sizga agar tom yopish xizmati yo bo'lmasam tunka mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamdan aloqaga chiqishingiz mumkin. Mundialda tom yoptirsangiz futbolchilarimizga nima bo'ladi? Tasavvur qiling, kafolat muddati tugaguncha milliy terma jamoamiz mundialga 4-bor chiqishga yaqin bo'ladi. Shomurodov 40 yoshda bo'ladi va sovrinlarni qalashtirib tashlagan bo'ladi. Husanov 32 yoshda bo'ladi va nasib qilsa Yevropadagi eng top himoyachiga aylangan bo'ladi. Namanganimiz faxriga aylanayotgan Behruzjon ukam esa ehtimol top 5 ligada o'ynayotgan bo'ladi. Shunaqa yaxshi niyatlar bilan milliy terma jamoamizga omadlar tilaymiz va sizga materiallarga 10 yildan oshiq kafolat beradigan под ключ tom yopish xizmatlari kerak bo'lsa, Master Tomga aloqaga chiqinglar.